Германский amortizatorligidan bormi degan akalarimizga, mana amortizatorligi. Mana qadoqqa tushganda ham yumshoq tushadi. Плавно. Buqa. Nexus 7 talik рычаг. Oldi tormozi bor. Oyoqda ham tormozi bor. Oldi amortizatorlik. Diskalar alyumin. Окошка lar родной, ideal holatda. Rama temir, краска lar родной, ideal. Amortizator yana bitta ko'rsataman. Hercules o'zini родной pedallari bilan. Nexus 7 talik apparat, diskalari alyumin, orqa stop, bagaj, сиденье, yana bitta amortizator mana. Endi shuni o'zidan bor. Mana. Shu bilan bir xil amortizatorlik so'raganlarga jupiga buni ham amortizatori bor. Mana. Nexus 7 talik рычаг, oldi tormoz, oyoqda ham tormoz bor. Faqat buni oldi без amortizator. Oldi generatorlik, diskalar alyumin, rama temir, краска lar родной, ideal holatda, o'rtasida amortizatori bor. Nexus 7 talik apparat, diskalar alyumin, orqa stop, bagaj, сиденье. Mana bunda ham amortizatori bor. Holati ideal darajada. Videomiz yoqqan bo'lsa, Telegram kanalimizga narxini berishni mumkin. Choose Comfort, to'g'ri tanlov.